O'zbekiston aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiston aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiston aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Isroilning The Times of Israel agentligini xabariga ko'ra 14-oktyabr kuni Isroil mudofa vaziri Yoav Galant G'azo sektoridagi aholiga, ya'ni musulmonlarga Isroil vaqti bilan soat 16:00 ga qadar, ya'ni 6 soat muhlat bergan. Uni aytishiga ko'ra, shu muhlat ichida G'azodagi aholi bu hududni tark etib, G'azoni janubiga o'tishi kerak. Aks holda ular yoppasiga qirg'in qilinadi. Isroil mudofa vaziri Yoav Galantni urg'u berishiga ko'ra, Tsahal endi G'azo sektori g'arbiga raketalar orqali ommaviy zarba berishni boshlaydi va bu zarbalardan keyin G'azoni g'arbida tirik jon qolishi katta so'roq belgisi ostida bo'ladi. To'g'rirog'i Yoav Galantni vahshiylarcha bergan bayonotidan ma'lum bo'lishicha, Isroilni ommaviy raketalar orqali zarbalaridan so'ng G'azo sektorini g'arbida hech qanday bino qolmaydi va u yer to'liq xarobaga aylantiriladi. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu esa mudofa vaziri Yoav Galantni aytgan so'zlarini tasdiqlab, Qo'shma Shtatlar prezidenti va Pentagon rahbari bilan bo'lgan suhbat mazmunini qisqacha Isroil aholisiga izohlab bergan. Uni bildirishiga ko'ra, Biden ham Lloyd Austin ham Isroilni G'azo sektorini tekislashi tarafdori ekanini ma'lum etgan va ular Isroilni bu urushda yelkama-yelka turib himoya qiladi. Shu boisdan Benjamin Netanyahuga ko'ra, Isroil bu safar urushni uzoq davom etishini 100% kafolatlaydi. Bu degani Tel-Aviv hech qanday bitim yoki tinchlik sulhi haqida o'ylayotgani yo'q. U G'azo aholisini bu hududdan jismonan yo'q qilish, shuningdek, haydash orqali G'azoni ham o'ziniki qilib olmoqchi. Bu paytda esa Falastinni Al-Quds agentligini xabariga ko'ra, Misr aholisi G'azo sektoridagi aholiga yordam berish uchun Falastin chegarasi kesib o'tmoqda va ular qo'llarida G'azo sektoridagi kishilarga oziq-ovqat, ichimlik suvi, shuningdek, issiq kiyim bosh olib bormoqda. Eslatib o'tamiz, Al-Quds agentligini 14-oktyabr kungi dahshatli axborotiga ko'ra, G'azo sektorida mavjud bo'lgan o'likxonalarda o'liklarni saqlashga joy qolmaganidan, ayni paytda qurbon bo'lganlarning murdalari oddiy muzqaymoq saqlanadigan muzlatkichlarga solinmoqda. Qaytgancha, Eronning IRNA agentligini kutilmagan axborotiga ko'ra, Pokistonda aholi qo'zg'aldi va ular qo'llarida Isroil bayrog'ini yoqqan, qolaversa yirtib tashlagan holda hukumatdan G'azodagi frontga kirishni va G'azodagi musulmonlarga har tomonlama yordam qo'lini cho'zishni talab qilmoqda. Endi Yevropani, xususan uni onalaridan biri Ursula von der Leyenni Isroilni musulmonlarni qirg'in qilishini ochiqchasiga oqlagani bilan bog'liq dunyoni hayratda qoldirgan xabarga to'xtalamiz. Germaniyani Bild agentligini ma'lum etishiga ko'ra, Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen o'zini 14-oktyabr kungi bayonotida aytishiga ko'ra, Isroil hozir juda to'g'ri ish qilmoqda va u ayni paytda Ursulaning aytishiga ko'ra, o'z erkini, demokratiyasini himoya qilmoqda. Ispaniyaning Rebellion agentligini Ursulaning gaplariga izohiga ko'ra, Yevropada tinch aholini yoppasiga qirg'in qilish bundan buyon demokratiya deb ataladi va endi demokratik tuzumga asoslangan o'lkalar Ursulaning gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, bemalol 10 minglagan aholini yo'q qilsa bo'ladi. Rebellionni mana shu gaplariga esa tushundi. Endi Vladimirlarning kenjasini yolvorishlari ta'sir qilmagach, Yevropadagi hamtovoqlaridan qurollarni ijaraga so'rashni boshlagani bilan bog'liq xabarga o'tamiz. Fox News axborotiga ko'ra, 14-oktyabr kuni Vladimir Zelenskiy o'zini Odessadagi bayonotida Yevropadan qurol kelavermagach, o'zini barcha homiylaridan havo mudofa tizimlarini qish fasli o'tgunga qadar ijaraga berib turishni so'ragan. Zelenskiyga ko'ra, agar Ukraina sovuq lar boshlanmasdan oldin havo mudofa tizimlariga ega bo'lmasa, u holda Kiyev armiyasi Rossiyaga qarshi hech qanday himoya taktikasini qo'llolmaydi. Boisi unda Rossiyani raketalariga qarshi tura oladigan tizimni o'zi qolmadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.